Assalomu alaykum, qizlar. O'zi bu brend menga reklamasiga полный pul to'lasa ham bo'larkan, jvariyni, jvariymi, jvariymi, xullas. Shundan har doim mana bu telefonimni ushlab turgan tripod ham mana shu brendniki. И bundan tashqari ko'p narsalar olganman. Yaqinda anaqa микрофончик ham oldim, esingizda bo'lsa, u ham mana shu brendniki. И hozir mana endi mana bunaqa свет tushiradigan oldim. Hozir tekshirib ko'ramiz sizlar bilan. Aha, yondi. Vau, qaranglar. Hozir boshqasiga olamiz. Ничего себе. Boshqacha rangi, bu ham boshqacha rangi. Hozir sariqrog'i ham bor edi. Sifati o'zgardimi? Xullas, shunaqa oldim. Endi sizlarga zo'r zo'r videolar olishga ham harakat qilaman.